Insonning eng yomon dushmani va eng yomon hamrohi yomon ayol deb aytilyapti. Ya'ni Allohning zikrini chiroyli eshitdingiz, qalbingiz orom oldi, 36.6 bo'ldi temperaturangiz, shirin bo'lib uyga borsangiz, ayolingiz ana shu dunyoga his qo'ygan, dunyoga muhabbat qo'ygan, dunyoda quli bo'lgan ayol bo'ladigan bo'lsa, borishingizga bir pasda temperaturangiz to'lab qo'yadi. Onani bering, monani bering, ona akam, mana akam, falonchi manaqa yeyibdi, manaqa kiyibdi, shu bilan bobboga degani haligi kechqurungi zaryad yo'q, ertaman yana o'sha ho'kiz bola aron so'rab chiqib ketaverasiz. Kishi deydi Rasululloh to'rtta narsada baxtli bo'ladi deydi. Birlashib aytamiz. Birinchisi, keng hovlida, yaxshi qo'shnida, foydali markabda va solih ayolda. Shu to'rtdan bittasi bo'lmasa, mana uchtasi tatimaydi. Mo bittasi bo'lmasa, mana uchtasi ham tatimaydi, birodarlar. Ana shu yomon hamroh uydagi xotin deyapti. Uydagi xotinni tarbiyalamaydigan bo'lsang, seni tarbiya topgan hech narsa emas deyapti. Tekkizlab qo'yadi. Ertamangacha g'adablab chiqadi.